Endi qarama-qarşı hadisa mavzusunu tanıyamız. Qanday qilib qarama-qarşı hadisa degani nima degani? Uni shuni tushuntiramiz, tushuntirib o'tamiz. Bizga birorta hadis berilgan bo'lsa, unga qarama-qarşı hadisa degan, qarama-qarşı hadisa degan tushunamiz. Va hadisaga qarama-qarşı hadisa shunday chiziq qoldiki, bu ikki tasarrufning yo'lisi muqarrar hadisa. Bundan tashqari bu hodisalarning ko'paymasi esa mumkin bo'lmagan hodisa deng. Mana shu tengi bilan aniqlaymiz. Buni biz chizmada rasmda ko'rsatadigan bo'lsak, mana bu muqarrar hodisani ifodalasin bu to'rt burchak. Mana bu doira hodisani ifodalasin. U hodisaga qarama-qarshi hodisa shu a to'plamning tashqarisi. Ya'ni aqlga tegish bo'lmagan barcha elementar hodisalardan tuzilgan ani chiqarasi. Shu a chizig'i mana bu tengdagi qanotda muqarrar hodisa, lekin u men bir ta hodisaga ega emas. Ularni yana ko'paytirmasi mumkin bo'lmagan hodisaga teng. Xo'p, birinchi tengdan biz quyidagi tengdagini hosil qilamiz. A qo'shuv a chizig'icha teng muqarrar hodisaning ehtimolligi. U birga teng. Achiq tomonda bu hodisalar bir-biriga bog'liq, bir-biriga bir vaqtda bajarilmaydi, birgalikda emas. Mana bu tengdan ko'rinib turibdi. Ular birgalikda emas. Ya'ni agar A hodisa ro'y bersa, A chizig'icha hodisa ro'y bermaydi va aksincha A chizig'icha hodisa ro'y bersa, A hodisa ro'y beradi. Ya'ni ular birgalikda emas. Shu sababli chiqamiz biz. Bu tengdan hosil qilamiz. A chizig'icha teng bir. Yoki bu yerdan biz A chizig'icha teng bir minus A tengdan hosil qilamiz. Yechishda mana bu tenglikdan yoki mana bu tenglikdan foydalanamiz. Demak, A hodisasiga qarama-qarshi bo'lgan A chizig'icha hodisaning ehtimolligini mana shu formula topishimiz mumkin. Endi shu formula qo'llanishga oid mana bu misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchi masala, mana bu masala. Kamonchi bir marta otganda nishonga tegiz olish ehtimolligi 0.7 ga teng. Uning bir marta otganda nishonga tegiza olmaslik ehtimolligini toping. Bir marta otganda nishonga tegiza olish hodisasini kelinglar aniqlab beraylik. U holda nishonga tegiza olmaslik hodisasi bir marta otganda nishonga tegiza olmaslik hodisasi A chizig'icha bo'ladi. A hodisaning ehtimolligi berilgan 0.7 ga teng. Chizig'icha, ya'ni A hodisaga qaragan hodisaning ehtimolligi va buni biz quyidagi formuladan topamiz. Teng 1 minus A. Mana bu formuladan topamiz. Teng 1 minus A hodisaning ehtimolligi 0.7. Biz bundan shuni hosil qilamiz. Shunday qilib, kamonchining bir marta otganda tegiza olmaslik ehtimolligi 0.3 ga teng ekan. Navbatdagi masalaga o'tamiz. Ikkita raqamga ko'rganda chiqqan raqamlar yig'indisi 3dan katta bo'lish ehtimolligini toping. Ikkita raqamlangan kubik tashlanyapti ekan. Birinchi kubikda chiqqan raqamni n bilan belgilaylik, ikkinchi raqamni n bilan belgilaylik. Raqamlar yig'indisi 3dan katta bo'lish ehtimolligini toping. Ya'ni n plus n 3dan katta bo'lish ehtimolligini toping. Hamma bo'lib nechta hodisa bor, nechta element hodisa bor. Hozirda elementar hodisa bor. Chunki
yumurtaga qiymat qabul mümkün. Yani ham birdan 6 ga chiqib qiymat qabul qilish mumkin. Ham 6 ga pasaydi. Xo'p, endi A hodisa hamlari chiqqan ramlar hamdasi shundan katta bo'lish hosasini A bilan belgilaydi. A ehtimolligini topish uchun biz unga qarama-qarshi bo'lgan hodisa qaraymiz. Bu hodisa chiqqanlar yig'indisi n plus n kichik 3. Mana bu hodisa birinchi hodisaga teskari hodisa bo'ladi. Ha, qachon raqamlar yig'indisi 3 dan kichik bo'ladi? Mana bu hollar ro'y berganda 1 u 1 1 u 2 yoki 2 u 1. Buni oson birinchisini sanagandan ikkinchisini sanagan oson. Mana bu yerda 3 ta hodisa mana bu qarama-qarshi hodisaga qulaylik yaratar ekan. Bu holda biz osonlikcha ehtimolligini topishimiz mumkin. 3 taqsim bir hodisalar soni 36 ta. 36 teng 3 ga qisqartiramiz. 1 taqsim 12 qilamiz. Shunday qilib hodisaga qarama-qarshi hodisaning ehtimolligi 1 taqsim 12 ga teng ekan. Ha, endi A hodisasining ehtimolligini osongina topishimiz mumkin. 1 minus A chiziq 1 minus 1 taqsim 12 teng 11 12. Shunday qilib chiqqan raqamlar yig'indisi 3 dan katta bo'lish ehtimolligi 11 taqsim 12 ga teng ekan. Navbatdagi masalaga o'tamiz. Bir sonlardan bittasi tanlanganida raqamlari turli ikki xonali son chiqish ehtimolligini toping. Demak, 1 dan 100 gacha natural sonlar bittasi tasodif deyapti. Tanlanganda raqamlari turli ikki xonali son chiqish hodisasi. Bunga teskarisi qanday bo'ladi? Raqamlar turli degan masalan 12 raqamli chiqadi. 1 2 yoki bo'lmasa 28 turli chiqadi. Va hokazo. Va bu hodisani raqamlari turlicha ikki xonali son chiqish hodisasini A bilan belgilaydik. Va uni qarama-qarshi hodisani ko'ramiz. Bu nimadan iborat bo'ladi? Bu hodisa yo'qlari bir xil. Ya'ni raqamlari xil degani 11, 22, 33, 99. Bir xonali son 1, 2 yoki 100. Demak, hodisa qarama-qarshi hodisa bo'ladi. Demak, yana qaytaramiz. A hodisa raqamlari turlicha ikki xonali son chiqish hodisasi. Turlicha son chiqqan bu tanlaganimizda yoki raqamlari bir xil bo'ladi, yoki bir xonali son chiqadi, yoki 100 chiqadi. Demak, A hodisa bu qarshi hodisa bo'ladi. A hodisa hodisasining ehtimolligini topamiz. Teng nechta hodisa berilib qurol yaratdi? Mana bu 1, 2, 2 va hokazo 99. Bu yerda 9 ta hodisa, bu yerda elementar hodisa, mana bu yerda ham 9 ta, bu yerda 10 ta. Hasi bo'lib 19 ta elementar hodisa qulaylik yaratdi. Ham hodisa 100 ta. Demak, 0 butun 100 dan 19. A hodisasiga qarama-qarshi hodisaning ehtimolligi 0 butun 100 dan 19 ga teng ekan. Endi A hodisasining ehtimolligini topish mumkin. A hodisasining ehtimolligi 1 minus A chiziq teng 1 minus
0 bütün yüzden 19 teng 0 şunday kalıp bu hadisanın ihtimalliği 0 bütün 81